bu aytayaptiki, bir daqiqada seni o'qib o'taman. Oktagonga yotib kurashga chaqirdingiz-ku bir necha marotaba. U kurashga kirmasligi aniq edi. Odilxon va Trash Talk qanchalar yonma-yon hozir? Ukrainaga jahon chempionatiga yo'llanma olganimizda 8 million, 10 million so'ralgan paytda o'sha paytda imkonimiz bo'lmagan. Sizni endi TikToker emas, professional jangchi deb atashimiz mumkinmi? Kuzatayotgan insonlarni 90% men bilan Erki Bulandi düşmanlar edi deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Qozog'iston uchun Erki Bulan revansh so'rasa berasizmi? Qo'pol qilib aytganda qanaqa bo'llardi, qanaqa bir qo'shtirnoq ichidagi bo'llarni ko'rmayapmiz yoki qanaqa bir qizlarni ko'rmayapmiz. Menga qolsa har oyda jang qilishni xohlayman. Qaysidir ma'noda Erki toyi bo'lishga ulgurgan bo'lsak, MMA olamida mashhur bo'lish uchun pul tikish shartmi? Yo, pulimiz bo'lsa ishimiz bitadi, yo tanishimiz bo'lsa. To'g'ri. Kuch iymonda. İmanı büt boyan, Allah'a tevekkül kılış kıladın adamın işi bir iş. Biz tohtarını tohtattık, şimdi sizi rejizde Humayun Dr. Muradov bilen cenk kılış var mı yok? Necha 10 soniya ichida birgina video material uchun qancha mehnat sarflanishini tomosha qildingiz. Hozir YouTube monetizatsiyasini o'chirib qo'ygan. Bu degani ushbu platformadan hozir hech qanday daromad kelayotgani yo'q, lekin biz sizlar uchun sifatli kontent taqdim etishda davom etmoqchimiz. Buning uchun bizga sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Sportsuz doim sizlarga eng yaxshilarini ilinadi. Mana shunday vaziyatda bizni qo'llab-quvvatlashingiz juda ham kerak. Buning uchun siz like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingiz lozim bo'ladi. Ana shunda siz sportsuzni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Aslida bu juda oddiy detal, lekin siz shu orqali kanalimizning o'sishiga o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Hali eng zo'rlari oldinda. Assalomu alaykum. Dangal loyihasi navbatdagi son, faqat bu safar imkon qadar tezroq o'tkazishga harakat qilamiz, chunki qahramonimiz Odilxon Kamolov hozirgina uchib keldi Qozog'istondan, shu bois tezda suhbat qilib bilan jo'natamiz. Assalomu alaykum Odilxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum hamma-hamaga, salomatmisizlar? Taklifimizga yo'q demay, shu ahvolda charchagan, hali Odilxon abet ham qilmagan, ya'ni tushlik ham qilmagan, shu aka ketib qolmang deb chaqirdik, yo'q demay keldilar. Rahmat kattakon. Tayyor bo'lsangiz, savollarga o'tamiz. Birinchi savol, o'sha Erki Bulan bilan jangdagi game plan haqida so'zlab bering. Bu juda ko'pchilikni hayron qoldirdi. Masalan, o'sha qozoq va rus shaxlovchilari ham hayron qoldi. O'sha game planingiz 2-chi raunddan kuchayishni boshladi jangingiz. Shu haqida batafsil. Bu oddiy narsa. Ya'ni qanaqa? U boksyor, har birta janglarini birinchi raundda tugatadi. Tabiiyki, lekin men o'ylayman, endi bu shaxsiy fikrim, kim qanaqa tushunadi. U tushgan jangchilar, menimcha u trash talking uchunmi deb o'ylayman. Bu bilan oktagon ligani gapirmoqchi emasman. Prosta u ko'proq joyga qo'l yetadimi? Kino sohasida boshqa auditoriyasi katta bo'lgani uchun o'ziga sapernik topadigan darajadami deb endi men shunaqa o'yladim. O'shaning uchun boshidanoq tugatadi janglarni har doim. Men bilan bo'lganda qanaqadir bir boshqacha plan bilan chiqarmikan dedim press konferensiyada, keyin ozgina jahliga tegdim. U aytayaptiki, bir daqiqada seni o'qib o'taman. Bor kuchini bir daqiqaga, ikki daqiqaga berishi aniq edi. O'shanga yarasha plan qildik bu yerda, ya'ni qanaqa o'sha qo'l zarbalaridan qochgan holda, chunki havoga ko'p ketgan zarbalar odam charchashiga olib keladi. Simboli bu istoriyalarni kuzatmaymizmas, kuzatamiz. Raqibimiz bizga
qiziq. Har faqat syomkadan, har xil 2 soat, 3 soat aralig'ida syomkadan video qo'yadi. Bu trenirovkaga vaqti bo'layaptimi, yo'qmi? Trenirovka qilayotgan bo'lsa ham trenirovka nechinchi darajali bo'layapti bu uchun? Shu narsalar hisobga olingan holda tez charchashini taxmin qilish qiyin emas. Qolaversa u boksyor. Biz ko'proq kurashga ishladik. U bilan jang qilishimiz niyati tug'ilganidan beri ko'proq kurashga harakat qildik. Game plan oddiygina shu. Buni boshida charchatish, ozgina unga bo'lgan o'ziga bo'lgan ishonchni oshirish va ikkinchi raunddan tempni oshirish. Oktagonga yotib kurashga chaqirdingiz bir necha marotaba. Bu ham qanaqadir psixologik ta'sir o'tkazdi menimcha jang davomida. U kurashga kirmasligi aniq edi. Chunki tavakkal qilib 3-chimi chaqirganimda bir marta kurashga keldi, tengga bosib oldim bittada. O'shandan keyin yaqinlashmadi ham. U bilardi kurash bo'yicha slabligini. Qolaversa kurashda ishlayapman deb turib istoriyalar qo'yib qo'yganidan ham bu xuddiki delik yo meni yosh bola ko'rish. Yoki kurashga ham shug'ullanayapman degan uni tahlikali vaziyati ochiqlangan. U raqibga pasbaho berish kerak emas. Uni kuchli sportchi, kuchli dostoyni bayes deb hurmat qilardim, lekin konferensiyada ozgina unga tashalgan trishlokinga u jahli chiqib ketib, emotsiyaga berilishiga qaraganda uni psixologiyasiga sindirgan holda jangda g'alaba qozonishni niyat qildik. Jangchilarni fitrida aytganda miyasiga kirib oldingiz uni. Kirib oldik deganda jon unchalik emas, imkon qadar o'zimizni planimizni qildik-da. Savol shundan iborat, RK Bulan bilan jang qay darajada sizni o'sha planingiz bo'yicha ketdi? To'g'risini aytaman, misol uchun men Underdog'ni o'sha Underdog kompaniyasini sportchisi. Tabiiyki, har bitta jangda, har qanaqa vaziyatda, har qanaqa holatda professional tarzda yondashib, o'zimiz menejerlarimiz Faruq aka, Pariz aka, Abdumavlonov bilan birgalikda suhbatlashamiz. Pariz aka bilan shunaqa suhbat bo'ldiki, ko'rib chiqish kerak bo'ldi uni. Har taraflama nima deydi, o'rganib chiqqan holatda baribir tushimiz kerak bo'ldi. Maslahatlashib ish qilamiz. O'zimcha misol uchun menga nima uchun vaqt ajratyapti bular? Mendan ham qanaqadir foyda bo'lishi kerak kompaniyaga yoki mendandir qanaqadir natija bo'lishi kerak. O'zimni o'zim aloqa sakrab ketaveradigan bo'lsam, bu natija bo'lmaydi, o'sish bo'lmaydi. Odilxon va Trash Talk qanchalar yonma-yon hozir? Avvallari to'g'ri juda yomon bo'lgan bo'lishi mumkin. Hozir Odilxon bilan Trash Talk'ning o'rtasida masofa uzayib boryaptimi yoki hali ham yaqinmi? Juda ham uzayib ketdi. Deyarli qolmadi deya olmayman. Uzayib ketdi. Sababi oldin biz misol uchun oddiy qishloq farzandi Troyanka kurashdan Ukrainaga jahon chempionatiga yo'llanma olganimizda 8 million, 10 million so'ralgan paytda o'sha paytda imkonimiz bo'lmagan. 2019-yil Malayziyaga yo'llanma olganmiz shu sportdan. Zo'r formada ketayotgan paytlarimiz bo'lmagan, imkoni bo'lmagan. Qani meni ham men odamlar tanisa, qani sponsorlar bo'lsa, menejerlar bizni ko'taradigan insonlar bo'lsa degan maqsadda Instagram, TikTok, YouTube ijtimoiy tarmoqlariga jangda yutgan natijalarimizni, qolaversa jurnalistga qiziqaman o'zim, janglarda tahlili, shunga o'xshash narsalarni qo'yib borganmiz. Bu odamlarni nigohida Trash Talking ba'zi paytlar qaysidir videolarimiz PR-ga o'xshab ketdi. Hype-dan. Shunaqa. Hozir ayni damda sizni endi TikToker emas, professional jangchi deb atashimiz mumkinmi? Yo'q. Men o'sib borayotgan endi sportchi. Men o'sib borayotgan, endi chiqib borayotgan sportchiman, professionalman deya olmayman o'zimni. RK Bulan bilan jang shunaqa katta rezonans berishini taxmin qilganmidingiz yoki taxminingizdan ham o'tib ketdimi? Masalan, adashmasam, deyarli 100 ming odam jonli ko'rdi. Bitta oktagonni o'zini o'sha rasmiy sahifasida, boshqa sahifalar umumiy hisobda jang yakunlangandan so'ng 3 soat o'tgandan so'ng 1 milliondan oshiq tomosha qilingan edi. 1 millionga yaqin. Yo'q, 1 million agar umumiy hisoblansa, bir nechta joyda ketdi jonli efirda. 1 millionga yaqin bo'ladi 2-3 soatdan keyin. Shunaqa tasavvur qiyamana. Yana bir narsa, masalan, oktagonning o'zida 90 ming odam tomosha qilib turdi. Sizni jangingiz tugagandan keyin 25 ming tushib ketdi. Aytmoqchi bo'lganim, siz o'ylaganingizdan da baland rezonans berdimi yo taxmin qilganmidingiz shunaqa sizga mashhurlar olib kelishini?
Bu meni fikrim, men kimga qanaqa bilmadim. Kuzatayotgan insonlarning 90% men bilan erki bulandi düşmanlar edi deb o'ylayman. Bizi sinishimizni kutgan insonlar, ya'ni qaysi ma'noda? Masalan uchun men ham o'sha TikTokni orqali sen yaxshi sportchi emassan. Sen faqat TikTok, Instagramda o'zing ko'rsatasan deb turib, o'zimizdan mag'lubiyat kutgan insonlar uni yutqizishini kutgan insonlar esa u juda ko'p gapirdi. Rasa ko'p videolar, har xil bir g'alati vaziyatlar bo'ldi. O'shaning uchun odamlarda qiziqish uyg'otdi. Bu jang, menimcha, bu sportga qiziqmagan insonlar uchun ham qiziq bo'lib ketdi deb o'ylayman. Aha, Erka Bulan bilan jangdan so'ng yig'lab yubordingiz birdaniga. Ancha payt sizni uz-yuz qo'lga ola olmadim. Qo'lga ola olmadingiz emas, hissiyotlarni jilay ola olmadingiz. Bu nima bilan bog'liq? Qiyinchilik bilan bog'liq. Ya'ni nima o'tdi o'sha payt xayolingizdan? Xayolimizdan to'xtaysiz, yana sal o'zingiz kelasiz-ki, yana keladi emotsiya, tomosha qilib odam g'alati bo'lib ketdi narsa. O'zimni sportchiman, Turon yakka kurashida O'zbekiston chempioni, Osiyo chempioni bo'lganman deb yursam, aslida sport bu juda ham bir katta dunyo, ya'ni qaysi ma'noda? Buni ichida pitaniyalarga alohida e'tibor berilishi kerak, ruhiyat bilan bu kanallari juda ham ko'p. Demoqchi bo'lganim, bosimlar bo'ldi, bosimlarga qaramasdan imkon qadar o'tib oldik, xudoga shukr. Oktagonda ham mana kutib oldik birga sizni, o'shanda ham onamning duolari yordam berdi deb aytib o'tdingiz. Jangdan oldin ham qo'ng'iroq qilib gaplashdingizmi chiqib ketishdan oldin? Albatta, duo qilib turing ona deb zapis jo'natib qo'yib, endi gaplashishga imkon bo'lmadi, chunki juda ham qizish kerak jang oldi, juda ham ikkinchi dixaniyada chiqish kerak. Bu ichki jarayon. Tanani o'sha jangga qadar tayyorlash deymiz. O'shanaqa jarayonlar bo'ladi. Endi telefonga qarashga imkonimiz bo'lmaydi. Shunaqa. Jangdagi o'sha voqealar hype eng baland nuqtasida turganda bu gapim internetda tarqalsin deb aytib o'tdingiz. To'xtarni to'xtatdik. Endi To'xtarni to'xtatdik. To'xtamurodovni to'nkarish qoldi. After o'zingizmi bu narsani tayyorlanganmidingiz yoki o'sha paytda keldimi? Yo'q. Endi jangda hayajondan keyin bo'ldi desak ham bo'ladi. Bu sportivni interes odamlar meni noto'g'ri tushunishi kerakmas deb o'ylayman. Masalan uchun deylik, mana Murodov ligasi deylik, Oktagon liga kamar uchun yoki chempionlik maqomi uchun, vakant uchun bir-biri bilan jang qilishi mumkin-ku. O'sha ma'noda keyingi jangga qiziqish tirishtoking bo'lishi mumkin. Jo, bu narsani bir katta baholash kerak emas. Yangiliklar kuzatish kerak, xolos. Xo'p, yangiliklar kuzatish kerak deyapsiz. Sizning rejangizda Humoyun To'xtamurodov bilan jang qilish bormi, yo'qmi? Bor. Bu yaqin 3 yillik, 5 yillik yoki 1 yil ichida? Bor, bilmayman. Bor. Ichimdan xolayman shu bilan jang qilishdi. Bor. Aha. Xo'p, mayli Humoyun To'xtamurodov haqida ortiq savol berib qo'y, sizni qiynamoqchi emasman, lekin qachondir albatta bu mavzu shu jangga yaqin kelganda umid qilamanki, bir o'tirib suhbatlashamiz. Bu mavzuni shu yerda yopamiz. Xo'p, jangdan so'ng Erka Bolan bilan suhbatlashdingizmi? Munosabatlaringiz hozir qanday? U ham sportchi, men ham sportchi. O'zimizga yarasha auditoriyamiz bor. Uning o'rniga men ham bo'lishim mumkin edi. Men uning o'rnida bo'lgan taqdirda u bu ishni qilmasligi ham mumkin edi, lekin biz mehmonmiz. O'zbekmiz, mehmon do'stligimizni, qolaversa, yaxshi xulq-atvorimizni nafaqat dunyoga, qo'shni davlatlarga ham ko'rsatishimiz kerak. U o'zida mashhur, u o'zida hurmatga ega, tahsinga sazovor qilgan ishlari, o'tkazgan janglari. Yozdim o'z ona tilimda, hech qanaqa bir nimalarga qo'ymasdan, nima deydi, tarjima bilan o'z ona tilimda. Assalomu alaykum. Qozog'iston uchun kerakli insonsiz, Qozog'iston faxrisiz, omad keyingi janglarda dedim. Bu ham yaxshi javob qaytardi. Bugun sen yengding, bugun seni kuning, omad dedi. Ikki davlatning do'stligi abadiy bo'lsin deb. Erka Bolan revansh so'rasa berasmi? Albatta, u bilan
jang qilish har tomonlama plus. Menga misol uchun birinchidan qulay raqib. İkinciden endi qulay raqibga aylandi endi bular. Yo'q, qulay raqibligi misol uchun menda oyoq unga nisbatan yaxshiroq, kurashim unga nisbatan yaxshiroq. Buni birinchi jangda ham ko'rdim. İkinciden bu jangda orqasidan yaxshigina misol uchun gonorar bilan bog'liq jarayon bo'lishi mumkin. Qolaversa yana ham ko'p kuzatilishi mumkin bu jang. Yana ham ko'p muhokamalarga sabab bo'lishi mumkin. Yana ham ko'p kutiladi. Va bu jang tabiiyki ko'proq unga kerak bo'ladi. Xohlagan ustuvorlarimi, xohlagan o'sha shartlarimi qilishim mumkin. Birinchidan mana O'zbekistonda deyishim mumkin. O'zbekistonda bo'ladi deyilishi mumkin narsa. I va hokazo. Qarshilik yo'q. Aha. Sizni ijtimoiy tarmoqlardagi o'sha qo'shtirnoq ichidagi haterlaringiz ko'p, balki endi kamayar. Şu insonlarning so'zlari qanchalik ta'sir qiladi? Yo, shunchaki quloqingizni oldan o'tkazib yuborasizmi hammasini? U to'g'risi o'rganib qolganman. Chunki TikTokga ham, yo'q ham yaxshi narsalar qo'yaman. Misol uchun qo'pol qilib aytganda qanaqa bolalarni, qanaqa bir qo'shtirnoq ichidagi bolalarni ko'rmayapmiz yoki qanaqa bir qizlarni ko'rmayapmiz. Ulardan ko'ra men oddiy gapiraman. Videoda sal nima deydi? Trishtokinga yaqinroq bo'lar, lekin har xil negativ yozayotganlar bo'ladi. Bu narsani boshida juda ham yomon qabul qilardim, keyin o'rganib ketdik. Bu narsasiz bu narsa bo'lmaganda ko'ndir bo'lmasdi deb o'ylayman. To'g'ri, Odilxona Zenatarius emanman, nimaga? Uni taxallusi. O'sha haterlar orqali, negativlar orqali ko'tarilgan degan mazmunda. Bu ko'ndirni yo'lini tanlash emas, oddiy misol keltirayapman hayotingizga. Endi keyingi janglarga keladigan bo'lsak, xudo xolisi menga qolsa har oyda jang qilishni xohlayman. Endi baribir oktagon liga bu nufuzli liga. Oktagon ligani Osiyodagi yetakchi ligalardan birini ko'zga ko'ringan sportchi bo'lib turib boshqa ligalarda jang qilish tabiiyki bizning menejerlarga ham xush kelmaydi, ligaga ham xush kelmaydi. Demak, reytingdan pastga tushish kerak emas endi. Demak, ligani hozir qaysidir ma'noda erkatoyi bo'lishga ulgurgan bo'lsak, tez-tez jang so'rashimiz mumkin deb o'ylayman. Ya'ni ham maslahatlashamiz buni ustozlarimiz, akalarimiz bilan birgalikda. Aha. Jangdan so'ng O'zbek MMA vakillaridan kimlar sizni qo'ng'iroq qilib tabrikladi? Kimlardan kutilmagan qo'ng'iroqlar bo'ldi? O'zbek MMA sportidan Shohasan aka birinchi navbatda tabriklagan ustozlarimiz, Bobur Qurbonov Qashqadaryodan. Yana kimlar? Ko'pchilik insonlar tabrikladi. Bu direktlar to'lib ketdi hamma joy. Men kutgandan ham ko'p natija bo'ldi. Allohimga behisob shukr. Hammasi mana shu bizni kuzatib turgan insonlar, endi muxlislar deyish menga emas. Biz hali u darajaga yetmadik. Bizni kuzatib turgan insonlar, bizni mana shu xalqimizni odamlari qo'llab-quvvatlab turgan insonlar sababli bugun siz bilan suhbatlashib turibmiz. Xo'p, ochiq savol qo'yaman. MMA olamida mashhur bo'lish uchun pul tikish shartmi? Ya'ni o'ziga, janglariga baribir xarajat bo'ladi-yu. Busiz bo'lmaydi. Siz suv ichmay yasha olasizmi? Yo'q. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Ya'ni endi savolni ikkinchi qismini beraman. Qanchalik ko'p pul tikilsa, shunchalik tez mashhur bo'ladi. Odam o'ziga bog'liq. Taxtani ham yasa tursiz bo'lmaydi-ku. Eshakka tug'um taqqanday qo'pol qiladi. Xo'p, savol. Sizga boshqa MMA olamidagi vakillarimiz, ya'ni o'zimizni zamondosh jangchilarimizga qaraganda ko'proq pul tikilganmi, kamroqmi? Sizning karyeringizga deylik. Misol uchun, ko'tarilish uchun pul va oddiy misol, oddiy hayotiy boshqa sohalarda ham olib qaraydigan bo'lsak, yo pulimiz bo'lsa ishimiz bitadi, yo tanishimiz bo'lsa. To'g'ri. Mana bizning sohada ham xuddi shunaqa. Qaysi ma'noda? Baribir sportchi o'ziga nima deydi? O'z-o'zidan pul kelmaydi-ku, baribir ishlash kerak, boshqa qilish kerak. Agar ishlaydigan bo'lsa, boshqa bir hunarlar bilan band bo'ladigan bo'lsa, uni o'ziga mashg'ulotlari qolib ketadi. U bu ham bizda moddiy jihatdan sal minus bo'lib turib, lekin bu yoqda bizni ko'taruvchi insonlar, O'zbekistonda bitta underdog, boshqa bunaqa bir
boshqa sayt nimalarga ligalarga ko'taradigan rasmiy o'sha shartnoma bilan qonuniy ishlaydigan kompaniya yo'q. Underdogni e'tiboriga tushishga sababchi bo'lgan o'sha Dilshodbek Umirov akamizga ham kattakon rahmat, o'sha bizning menejerlarimizga ham imkon qadar ularni deylik chizgan chizig'idan chiqmasdan ular bilan samimiyatni ishlagan holatda ko'proq ko'proq maqsadlarga yetish, yolg'iz otni changi chiqmas, changsiz ham dong'i chiqmas. Bu bilan nima demoqchiman? Sizlarga kerakli tarafi yaxshi bir ustozni etagini tutish kerak shu. Danga loyihasining fishkasini olamiz. Men qisqa-qisqa savol beraman. Siz xohlang qisqa, xohlang uzunroq javob bering. Endi bu siz o'zingizni tanlaysiz. Tayyor bo'lsangiz boshladik. Tez-tez yolg'on gapirib turasizmi? Ha? Buni qilish mumkinmi? Ha? Qanaqa? Aytmayman. Bo'ldi, xo'p. 10 yildan so'ng Odilxon o'zini qayerda ko'ryapti va qanday holatda bo'ladi? Baxtli oila davrasida yaxshi chempionlarni otasi jufti halolim bilan birgalikda oila davrasida his qilyapman. O'sha paytdan trash talk, mashhurlik, janglar vaqt ko'rsatadi buni. Bandan aytgani bo'lmaydi. Press konferensiyada ham shu gapni aytdim. Va bu o'zini oqladi. Trendga chiqadi. Xo'p, Odilxon o'zini o'zi 3 ta so'z bilan tasvirlasin, qanaqa insonligini. Qiziquvchan. Chiqishuvchan odamlardan. Kirishimli. Kirishimli. Uchinchisi. Asabiy. Qanday 3 ta xislati bor insonlardan qochishga harakat qilasiz? Yolg'onchi. O'zingiz yolg'on gapirib turaman dedingiz-ku tez-tez. O'zimdan o'zim qochib beraman-da shuncha. Yolg'onchi. Vadaboz, o'sha gapirdimi? Yigit kishini aytgan gapni gap misol uchun. Yolg'on gap bu boshqa narsa, boshqa mavzuda. Bu gapirib gapini ustidan chiqmaslik boshqa. U kichik yolg'on ishlatib qo'yish boshqa. Kimni so'zi siz uchun qonun? Onamni. Qachon oxirgi marta qattiq ta'sirlandingiz? Va nimadan? Shu jangda yutganimizdan keyin, g'alaba qozonganimizdan keyin uddalarganimizda, biz uddaladik dedim-ku, xalqimiz ishonchini oqlaganda ta'sirlandik, kerak bo'lsa yig'ladik ham. Xullas, unutilmas xotira bo'ldi. Qanday orzuingiz tobora armonga aylanib borayotgandek tuyulyapti? Futbolist bo'lmagan. Chunki mahallada ham sol har doim futbol o'ynaymiz. Tumanimizni oldi darvozabonlardan katta o'yinlarga haligacha ham meni aytishadi. Aslida universal hujumda ham, himoyada ham o'ynayman. Men shu narsa tobora armonga aylanib boryapti. Avvalo boshingizga ish tushmasin, lekin biror bir muammoga duch kelsangiz, kimga birinchi qo'ng'iroq qilasiz? Menimcha hech kimga o'zim hal qilishga harakat qilaman har doim ko'pincha. So'nggi savol kuch nimada? Kuch iymonda. Iymoni but bo'lgan, Allohga tavakkal qilib ish qiladigan odamni ishi besh. Rahmat, bugun dangalla eng qisqa soni bo'ldi, chunki Odilxon samolyot uchgan kechasi uxlamagan ekanlar. Bugun plus hozir yana telekanalga ham borib keldilar, bu yoqqa ham keldilar. O'shaning uchun mana bunaqangi xorg'in, charchoq sezilib turgan vaziyatni to'g'ri tushunasizlar. Biz ham turib oldik o'zimizgina intervyuni olish uchun, sizlar uchun. Odilxon Sportsuz sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilar uchun so'nggi so'zingizda tilak va fikrlaringiz bo'lsa marhamat. Bizi kuzatib turgan, duoda bo'lib turgan insonlarga hamma-hammalarga rahmat. Bu bitta natija bilan to'xtab qoldik degani emas. Quyosh botganidan so'ng ertasi kuniga yana quyosh chiqishi bor gapdek. Bu yangiliklar ham qachondir 1 hafta, 2 hafta, 1 oy, 1 yil unutiladi, esdan chiqiladi. Biz yangi yangiliklar, yaxshi yangiliklar o'zimiz ortimizdan odamlarni ergashtira oladigan vaziyatlarni halitdan tayyorlab bormoqdamiz. Xudo xolasa yaxshi natijalar bilan, yuksak marralar bilan sizlarni xursand qilishda, motivatsiya berishda davom etamiz, xudo xolasa.
avvalambor yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, chempionlarimiz ko'payaversin. Rahmat, vaqt ajratganingiz uchun. Ishlaringizga ravnaq. Bu yoqqa omad.